Hop, rekord bo'lyapti. Hamma narsa yaxshi. Boshladik. Hop, speaking idea generation nima o'zi? Juda ham ko'pchilikda muammo bo'ladi o'quvchilarda. Biror bir savolni ko'rishgan paytlarida unga yo umuman g'oya bo'lmaydi yoki biror bir dona gap bo'ladi xolos, keyin undan ag'iga nimani gapirish kerakligi haqida so'roq bo'ladi. Ya'ni umuman hech nima yo'q ag'iga. Misol uchun oddiy mana bu savol. Do you like outdoor activities deydigan bo'lsa, juda ham ko'pchilik o'quvchilarning savoliga javob berishadi. Yes, I do. Yo bo'lmasam, yes, I like outdoor activities. Keyin ag'i yo'q. Hop, nimani gapirish kerak o'zi degan bitta so'roq turadi. Birinchi o'rinda speak mana shu. Siz mana shunaqa javob beradigan bo'lsangiz, ya'ni yes, I like outdoor activities deganingizdan keyin ag'iga because turib bitta gap bilan tugasangiz, demak sizda idea generation haqida bilimingiz yo'q yo bo'lmasam bu narsa sust ishlaydi sizda. Bugungi darsimizdan keyin speakingda idea generation qilishingiz juda ham oshadi. Birinchi o'rinda siz speakingda nima gapirish kerakligini, nimadan keyin nimani gapirish kerakligini ko'rib olasiz va uni practice jarayonida qo'llaydigan bo'lsangiz, juda ham tez o'sadi bu narsa. Speaking eng tez o'stirsa bo'ladigan narsalardan bittasi. Hop, demak boshladik. Bugungi o'tadigan darsimiz, ya'ni speaking idea generationimiz asosan multi-levelda sifir yoki multi-levelda part 1-1ga, ya'ni asosan boshlang'ich 3 ta savoliga yoki IELTSda part 1 savollarining barchasiga tushadi. Ya'ni mana yozib qo'yganman bemalol. Hop, in both the same type of questions is given about lifestyle, daily routine, family interests, background, etc. Hop, ya'ni mana bu nimamizda Sefer multi-level part 1-da yoki IELTS part 1 savollarida sizga bir xil turdagi savol turlari tushadi. Ya'ni birinchisi sizni lifestyle, ya'ni yashash tarzi haqida bo'lishi mumkin, daily routine, har kuni qiladigan ishlari, family interest, background yoki shunga o'xshagan narsalar bo'yicha, ya'ni general narsalar haqida sizga savol beradi. Taxminan part 1-da sizga 3 ta savol bersa, ya'ni multi level seferda har biriga 30 sekunddan javob berishingiz kerak. Mana shuning uchun idea generationda 30 sekundga to'g'riladimki, siz IELTS ga ham multi levelga ham bemalol ishlatsangiz bo'laveradi. Ya'ni IELTS da ozgina cho'zilib ketsa ham bo'laveradi, ammo 30 sekund IELTS part 1 savollari uchun ham juda ham normal vaqt hisoblanadi bitta savolga javob berishga. Xo'p, demak, siz ko'rishingiz mumkin bo'lgan savollar, ya'ni IELTS nimasida yoki multi-level seferda part 1 da asosan do you like outdoor activities, ya'ni ko'chada qilinadigan ishlarni yaxshi ko'rasizmi? Describe a teacher who has influenced you in your education, ya'ni ta'limingizga o'sha o'z ta'sirini ko'rsatgan o'qituvchini tasvirlab bering. Yoki do you like jogging, ya'ni sizni umuman interestlaringiz, ya'ni qiziqishlaringiz haqida so'rayapti. How often do you use a smartphone? Misol uchun smartfondan qanchalik darajada foydalanasiz degan narsalarda savollar bo'lishi mumkin. Xo'p, endi sizda birinchi qiladigan ishingiz the first thing that you must do is understanding question. Ya'ni siz birorta savolga javob berishingiz uchun uni to'liq tushunib olishingiz kerak. Ya'ni savol sizdan nima so'rayapti o'zi. Bizda nimada mana bu, ya'ni multi level juda ham oddiy, sodda, ya'ni sizga ko'rsatib turadi, nima qanaqa savolligini yozilgan variantini ko'rib turasiz, ammo IELTS part 1 da siz eshitishingiz ham ya'ni sizga umuman hech kim ko'rsatib bermaydi qanaqa savol berib turganda, shunchaki yuzma-yuz biror inson sizga savol beradi, og'izdan chiqqan so'zlarni eshitib unga javob berishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun eshitib tushunishingiz ham juda ham kuchli bo'lishi kerak IELTS ga. Endi multi levelga chidasa bo'ladi. Xo'p, endi savolda siz qachon tushunasiz, qanaqa lug'atlar kerak bo'ladi sizga? Xo'p, savolda tushunishingiz uchun you have to know about 5,000 to 7,000 active words in English. Ya'ni ingliz tilida 5,000 tadan 7,000 tagacha aktiv lug'atlaringiz bo'lishi kerak. Ham savolni tushunib, ham o'sha berilgan savolga 100% javob bera olishingiz uchun. Xo'p, endi mana bu yerda nima qilib qo'ymabmiz. Hozir bunday nima qilib qo'yaylik. Salali chiroyliroq holatga olib kelib qo'yaylik.
Hop, most students have difficulties in organizing their speech. Ya'ni juda ham ko'p o'quvchilarda o'zlarini speechlarini organize qilishda, nimadan keyin nimani gapirish, qanaqa gapirish, birorta savolga qanaqa javob berish, mana shu narsa haqida juda ham qiyinchiliklar ko'p. Hop, what to speak first and generated idea seems challenging while they are speaking. Hop, idea generation helps to overcome these issues. Ya'ni idea generation sizga mana shu nimalarda, ya'ni biror narsani gapirib turgan paytingizda uni qanaqa to'xtab qolmaslikni oldini olishga, yo bo'lmasam bitta gapni boshlab olganingizdan keyin uni conclusion, ya'ni oxirgi joyigacha yetkazib qo'yishga juda ham katta yordam beradi. Xo'p, demak o'zi idea generation nima degan partga o'tadigan bo'lsak, idea generation bu shunaqa narsaki, biror bir gapni boshlaganingizdan keyin undan keyin nimani gapirishingiz, undan keyin nimani gapirishingiz, undan keyin yana nimani gapirishingiz kerakligini bo'lim qismga bo'lingan. Ya'ni siz agarda 30 sekund gapirib turmoqchi bo'lsangiz, sizga berilgan savolga odatda mana bu strukturadan foydalanishingiz kerak. Ya'ni birinchi sizga savol beriladigan bo'lsa, o'zingizni gapingizni aytasiz. Ya'ni o'sha narsa sizga yoqadimi, yoqmaydimi, o'zingizni fikringizni aytganingizdan keyin unga sabab berasiz. Sabab berganingizdan keyin example, ya'ni namuna berasiz. Undan keyin o'zingizni feeling yoki conclusion, xulosa qismingizni bemalol aytib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, oddiy mana hozir savollarda ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Do you like jogging degan savol. Misol uchun aytaylik, siz IELTS da o'tiribsiz, part 1 savolini beryapti, yo bo'lmasam aytaylik, multilevelga kirgan paytingizda birinchi savol sizga shu bo'ldi. Do you like jogging? Hop, siz o'ylashingiz kerak, ha, men yaxshi ko'ramanmi, yomon ko'ramanmi? Endi bitta narsa borki, juda ham ko'pchilikda aytiladi, o'qituvchilar aytadi, siz o'sha narsani aynan qilib ko'rgan bo'lishingiz shart emas. Misol uchun aytaylik, sizga how often do you use a computer degan savolni berdi. Ya'ni how often do you use a computer degan savolni berdi. Mana shu savolni bergan paytda siz aytaylik, sizni kompyuteringiz yo'q, siz umuman kompyuterdan foydalanmaysiz. Endi nima deysiz? Aytishingiz kerakmi? Ha, yo'q, men umuman no, I don't have any computer, that's why I don't use computer degan bo'lsangiz, bo'ldi, gap tugadi bu yerda. Ya'ni o'zingiz tupikka tiqdingiz. Sababi buni birinchi nimani aytyapsiz? Sababni aytyapsiz, yo'q, men foydalanmayman, kompyuterim yo'q. Endi nima uchun yo'qligini aytmaysiz-ku, because I am poor, ya'ni men kambag'alman, shuning uchun sababdan nima ishlata olmayman, bu deb gapira olmaysiz. Unga example ham bera olmaysiz u gapga. Ya'ni example qanaqa berishingiz mumkin? Kompyuterda yo'qligiga qanaqa bir example berish mumkin? Yo'q, umuman, ya'ni o'zingiz tupikka olib kirib ketib qolasiz. Shuning uchun bemalol aldashingiz mumkin bunaqa savollarda. Aytaylik, siz how often do you use a computer degan nimaga, savolga sizda aynan hayotda kompyuteringiz bo'lmasa ham siz aytishingiz mumkin. I frequently use my computer, my own laptop while I'm studying English language. Endi reason aytyapmiz, nima uchun foydalanamiz? As it helps me to learn about English grammar, and also I use it for studying reading and also listening. Especially I use it for improving my writing skills with talking ChatGPT deb aytishingiz mumkin. For example, yesterday, for example, every day when I woke up, the first thing that I do is opening my computer and doing some speaking with ChatGPT deb aytishingiz mumkin. Ya'ni qanaqa mana kompyuterdan foydalanyapsiz, boshqa qilasiz. Mana shu narsani umuman qilmasangiz ham bo'laveradi. Ya'ni hayotda qilishi shart emas bu narsaga. Ya'ni ertalab turib hech kim birinchi qiladigan ishi speaking qilish bo'lmaydi, speaking shug'ullanish bo'lmaydi. Hamma birinchi qiladigan ishi telefonni olib, jicha YouTube, Instagram shuni chuqurlash bo'ladi. Uni siz aldab bemalol yuqori balda olib chiqsangiz bo'laveradi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, o'zingizni, ya'ni qiladigan ishingiz, gapiradigan gapingiz bilan tupikka olib kirib ketib qolmang. Ya'ni shunaqa gap tanlang, berilgan savolga uni generate, ya'ni rivojlantirsa bo'lsin.
Ya'ni umuman topik minusli nimalarni fikrlarni bermay hech qachon mana bu yerdagi first sentenceda, ya'ni mana shu narsa hal qiladi bu tarafi bor yoki yo'qligini. Xo'p, endi buni o'chirib qo'yamiz. Bizga kerak emas, shunchaki sizlarga tushuntirib berish uchun qiladim. Xo'p, do you like jogging degan savol ketdi. Ya'ni birinchi gapingiz. Yes, absolutely. Jogging is one of my favorite ways to start the day. Ya'ni aytamiz, ha albatta, yugurish mani o'sha kunni boshlash uchun eng yoqtirgan yo'llarimdan bittasi deyapti. Reason aytyapmiz endi bunga. Ya'ni sababni aytyapmiz. Nima uchun yugurasiz? Men yoqtiraman deganingizdan keyin biror narsani yo'q, men yoqtirmayman. Misol uchun aytaylik, do you like smoke? Do you like smoking deydigan bo'lsa sizga chekishni yaxshi ko'rasizmi desa, no, I don't like smoking. I have never smoked in my life desangiz, how in the reason nima uchun? Because I know it's harmful to my health. Ya'ni u meni nimam uchun, ya'ni sog'lig'im uchun yomon. Ya'ni noto'g'ri ta'sir qiladi sababi. Xuddi mana shunday first sentence, yes, absolutely, jogging is one of my favorite ways to start the day. Deyapmizda, ha, yoqtiraman degan narsa. Endi sababni aytyapmiz. It helps me stay healthy, clear my mind and feel energetic for the rest of the day. Ya'ni u menga sog'lom bo'lishimga, umuman mana bu miyamdagi narsalarni tozalashimga, ya'ni stresslarni yo'qotishimga va shu bilan birgalikda butun kun davomida o'zimni energetic, ya'ni umuman energiyaga to'lgan his qilishimga yordam beradi degan narsani aytyapmiz. Ya'ni sababini aytdik, nima yaxshi ko'rishimizni. Ko'rganingizdek, mana bu gapimiz, ya'ni ikkinchi gapimiz birinchi gapimizga ulangan, ya'ni birinchi gapimiz davomi. Endi example beryapmiz. For example, yesterday morning I felt really lazy and didn't want to move, but I pushed myself to go jogging. After 20 minutes, my mood completely changed and I felt fresh and motivated again. Misol uchun deyapmiz, kecha ertalab o'zimni juda ham dangasa his qildim, umuman qimirlashni xohlamadim, ammo o'zimni mana shu yugurishga chiqishga majburladim. 25 minutdan keyin meni kayfiyatim o'zgardi, o'zimni juda ham fresh, ya'ni umuman yangi tug'ilgandek his qildim, shu bilan birgalikda motivated, ya'ni o'sha motivatsiyaga to'lgan his qildim 25 minut yugurgandan keyin deb aytyapmiz. Endi bu narsa ham mana bu yerda mana buni yuguramiz, bizga energetik bo'ladi, butun kun davomida o'zimizni, ya'ni energetik his qilishimizga yordam beradi degan narsalarda davom bo'lyapti bu ham. Endi feeling yoki conclusion. I really love jogging because it keeps me strong, positive and gives me a great start to the day. Ya'ni oxirida conclusion chiqib qo'yapmiz, o'zimiz feelingimizni aytib, men joggingni sevaman. Chunki u meni kuchli, pozitivni va nimani umuman kunni boshlashga juda ham ajoyib motivatsiyalar beradi degan narsani aytyapmiz. Endi mana shu narsani bitta qilib aytadigan bo'lsak, taxminan mana shu birinchi gapimizdan boshlab feeling conclusiongacha o'rtacha hisobda 30 sekund atrofida gap chiqadi. Ya'ni sizni qiladigan ishingiz shug'ullanishda umuman yozib olmang, imkoni boricha, shunchaki fikrlang. Birinchi o'rinda o'zbekcha fikrlash kerak, ya'ni inglizchada gapira olish uchun. Ya'ni yugurishni yaxshi ko'rasizmi degan narsa bo'ladigan bo'lsa, ha, yaxshi ko'raman degandan keyin nima uchun yaxshi ko'raman degan savolni berishingiz kerak. Nima uchun yaxshi ko'raman? Agar odam yuguradigan bo'lsa, siz yaxshi ko'rmaysiz ham. Biror bir yugurishni yaxshi ko'radigan odam bor bo'ladigan bo'lsa, nima uchun yaxshi ko'radi? Shuni o'ylab turib o'ziga to'g'rilab o'rarasiz. Ya'ni sog'lom bo'lish uchun, ertalabda o'sha charchoqlarni yo'qotish uchun, ertalab haligi nima deydi? Semirib ketmasligi uchun bo'lishi mumkin ba'zi birlarda. Mana shu narsalarda barchasini bemalol o'ylab miyada tuzib oladigan bo'lsangiz, keyin uni inglizchaga nima qilishingiz oson bo'ladi. Xo'p, example'ga xohlagan balo-battar xohlagan narsangizni aytishingiz mumkin. Ya'ni bu narsa biz kecha yugurdingizmi, yugurmadingizmi, ekzamener borib tekshirib videolarda olib, qani ko'rsatib beringchi degan narsani aytmaydi. Yo bo'lmasa nimada IELTS ekzamener bo'lsa, mana bu nimamizda Safer Multi Level'da kompyuter tekshirib ketmaydi. Ya'ni yuragingiz urishi, ha demak yuguribdi, bu degan narsa yo'q. Shuning uchun bemalol yolg'on gapirish kerak. Faqat yolg'on gapirish degani bu olib qochib
siz joggingni yaxshi ko'rasizmi? Ha, men kecha kuni oygacha yugurib chiqdim, quyoshdan qaytdim, maza qildim degan narsalar bir 4 ta planetani aylanib kelib, ertaga bir Yupitergami bormoqchiman. Hali uni kalsiosi bor, nima bor-ku, circle bor, unaqa planeta. O'shanda men jinda ertaga o'sha kalsiosini nimasida yugurmoqchiman. Bir 4 kilo aylanib kelsam, ancha o'zimni normalniy his qilaman degan narsa bo'lmaydi. Ya'ni odam ishonadigan darajada yolg'on gapirishingiz mumkin. Ya'ni o'zingiz qilmaysiz ham, qilgandek ko'rsatishingiz mumkin mana shu joggingda. Xo'p, tushunarli bo'lyaptimi darsimiz? Ya'ni idea generation generation tushunarlimi? Xo'p, fikringizlarni yozib yuborsangizlar, keyingilariga o'tamiz. Idea generation. Dars qalagitta agar nima qilsalaring, mabodo savolga javob beraman desalaring, bemalol mana nimalaringni yoqib qo'yganman. Allow to speak. Anaqalarni yoqib qo'ydim. Bemalol shunday nima qilib gapirishlaring mumkin. Xo'p, bo'ldi, demak tushunarli bo'lyapti ekan. Darsga qaytamiz. Fikrlaring bo'lmasdan. Xo'p, endi misol uchun ko'rganlaringdek birinchi gap, uni sababi example beryapsiz, bo'ldi, tugayapti. Mana shu 30 sekund chiqadi balla. Hech qachon speaking o'zi aslida qiyin emas. Sababi sizni qo'rquvingiz bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Shu narsalarni bilmaganingizdan, ya'ni mana shu strukturani bilmaganingizdan siz qo'rqasiz yoki o'zingiz yozib olasiz. Iltimos qilamiz, umuman yozolmanglar speakingni. Sababi speaking qilib turgan paytingizda uni rivojlantirmaydi u narsa. Faqatgina yozishingizni, writingingizni rivojlantiradi, xolos. Xo'p, demak, ikkinchi misol uchun har xil 3 ta savolni ko'rib chiqamiz. Mana shu idea generationimiz. Do you like watching movies? Agar sizga shunaqa savol tushib berib qoladigan bo'lsa, birinchi gapingiz yo'q, men yoqtirmayman deyishingiz mumkin yoki ha, yoqtiraman deyishingiz mumkin. Endi juda ham common uchraydiganlar do you like watching movie dan ham ko'ra, mana bu yerda anaqa bo'ladi. Do you like going to the theater or the cinema degan savol bo'ladi. Ya'ni bu juda ham eng common uchraydigan narsalar. Ya'ni nima deydi? Tez ko'rinib turadigan narsalar. Xo'p, teatrga borishni yoki sinema, kinoga borishni yaxshi ko'rasizmi yoki yomon ko'rasizmi? Endi bizda hozirgi zamonimizda kinoga borish yoki teatrga borish degan narsa yo'q bo'lib ketdi. Endi o'ylab qaraydigan bo'lsak, ha, yo'q, men kinoga borishni yoki teatrga borishni yoqtirmayman. Sababi, xo'p, nimaga yoqtirmaysiz? Sababi, men o'zimni uyda planshetim bor yoki men notebookim bor. O'sha narsa kinoga yoki teatrga borib o'tirishdan menga u tok yo'q menga borishdan. Kino o'sha ko'radigan kinoyimni men o'zim uyda popkornlarni olib kelib, oldimga jichchalik, pepsichalarni olib kelib qo'yib olib, maza qilib yolg'izlikda bitta o'zim ko'rishni yaxshi ko'raman deyishingiz mumkin. Ya'ni teatrga borishni yoqtirmayman deganingizdan keyin sababingiz. Yana aytasiz, misol uchun kecha kuni bitta yangi kino chiqqan edi, o'shani maza qilib uyda o'zim qoldim. Hamma ketuvdi. Shunday kinoteatrcha qildimda, o'zimga mana derazalarni yopib, maza qilib ko'rib oldim. Shuning uchun men kinoteatrga borishdim emas, conclusion qismiga kinoteatrga borishdim emas, uyda o'zim yolg'izlikda, yolg'iz qolishni xohlayman deb javob berishingiz mumkin. Xo'p, demak ketdi. Do you like watching movies? First sentence, ya'ni birinchi gap. Yes, definitely yes. Watching movies is one of my favorite free time activities. Ya'ni albatta, ha deyapmiz. Watching movies, ya'ni o'sha kinolar ko'rish, mana o'sha bo'sh vaqtda qiladigan aktivitalarimni eng menga yoqadiganlardan bittasi. Endi sababi, nima uchun uni yoqtiradi? It helps me relax, forget about stress and also improve my English listening and vocabulary. Ya'ni katta o'zi. Ya'ni shunaqa narsalarni watching movie, shunaqa zo'r narsalar bu, studyga tortsa shunda mazza qilasiz. Men o'zim yoqtiradigan narsa. Ya'ni birorta mavzuga hozir agar nima bo'ladigan bo'lsa, vaqtimiz cho'zilib ketmaydigan bo'lsa, xohlagan bir endi taxminan 70% savolni o'zingiz xohlagan mavzuga tortsa bo'ladi. O'shani o'rgatib beraman. Ya'ni it helps me relax, forget about stress and also improve my English listening and vocabulary.
Ya'ni nima uchun yoqtiradi? U menga relax qilishga, ya'ni dam olishimga, meni stresslarimni unutishga va shu bilan birgalikda ingliz tilimida eshitish qobiliyatimni va lug'atimni ko'tarishga yordam beradi degan narsani aytyapmiz. For example, example qismiga, for instance, last weekend I watched an inspiring film with my family. We laughed a lot and I also learned a few new expressions that I later used in class. Ya'ni misol uchun o'tgan hafta oxirida, shanba kunlarida qaysi biridir men oilam bilan inspiring, ya'ni umuman odamni ruhlantiradigan kino ko'rdik. Biz juda ham ko'p kuldik o'sha kino davomida va shu bilan birgalikda men bir nechta yangi expressionlar o'rgandim. Qaysiki? That deyapmiz. I use it in class. I later used in class. Ya'ni keyinroq o'sha nimamda, sinfimda men foydalangan degan narsani aytyapmiz. Endi feeling yoki conclusion. Movies are a great mix of fun and learning. So I try to watch something interesting every week. Ya'ni o'zini nimalar haqida, watching movielar haqidagi fikrini aytib qo'yapti. Movielar juda ham ajoyib nimani, ya'ni fun, ya'ni xursandchilik va biror narsa o'rganishda mix varianti hisoblanadi. Shuning uchun har haftada men birorta qiziqarli narsa ko'rishni harakatini qilaman degan narsani aytyapti. Ya'ni mana shu narsani bir boshidan gapiradigan bo'lsangiz, mana idea generationga o'rgatib nima qilib qo'yapman sizlarga, 30 sekund sizlar uchun muammo bo'lmaydi. Ya'ni bu ko'payib ham ketib qolmaydi, ozayib ham ketib qolmaydi. Shunchaki 30 sekundga tirab olib bo'ldi. Hop, keyingisi, do you like traveling? Ya'ni bu ham eng ko'p uchraydigan savollardan bittasi. Ya'ni do you like traveling degani sayohat qilishni yoqtirasizmi? Yoqtirishingiz mumkin, yoqtirmasligingiz mumkin. Bu narsaga endi ba'zi bir savollar bor. Agar ularda yo'q deydigan bo'lsangiz, tupikka kirib ketasiz. Ha deydigan bo'lsangiz ham endi ba'zi bir savollar bor. Ha desiz ham, yo'q desiz ham ancha ma'lumotlar bor. Misol uchun travelingda ham siz aytishingiz mumkin, yo'q, men travelda yoqtirmayman deyishingiz mumkin. Sababi nima? Men chunki nimada samolyotdan qo'rqaman deyishingiz mumkin, yoki bo'lmasa uzoq joyda men yoqtirmayman deyishingiz mumkin. Reasonni example'ga aytishingiz mumkin. O'tgan yili men oilam toqqa ketdi, uzoq joyga, yoki bo'lmasa Samarqand, Buxoro qilib aylanib kelamiz deb ketishdi. Men uyda qoldim. Sababi men travelda mashinada yurishni yoqtiravermayman deb turib, bemalol aytib ketsangiz ham bo'laveradi. Endi yaxshi ko'raman desiz ham bo'laveradi. Endi ikkala tarafga ham bemalol g'oya bor. Do you like traveling? First sentence. Of course. Traveling is one of the things that makes me happiest. Ya'ni albatta traveling shunaqa narsaki, meni eng xursand qiladigan narsalardan bittasi. Nimaga sizni xursand qiladi? Sababini aytyapmiz. It gives me a chance to explore new cultures, meet people and see how beautiful the world is. Ya'ni u menga shunaqa imkoniyat beradiki, yangi kulturalar, yangi madaniyatlarni o'rganishga, odamlar bilan uchrashishga va shu bilan birgalikda dunyo qanaqa chiroyliligini ko'rishga menga imkoniyat beradi, deyapti. Shuning uchun traveling meni juda ham xursand qiladi degan narsa bo'lib, bunday tepadagi gapimizga, mana gapimizga ulanib qolyapti. Kakdagidagi ma'nosi. Ya'ni bu yerda coherence, cohesion degan narsa bor. Ya'ni speaking tekshirganda. Coherence, cohesion bu gaplaringizni bir-biriga bog'liqligi. Ya'ni tog'dan kelib bog'dan kelmayapti mana shu narsa. Hop, endi example beryapmiz. For example, last summer I visited Samarkand with my cousins. We explored the historical buildings, took amazing photos and tried traditional Uzbek dishes. It was unforgettable. Misol uchun o'tgan yozda men qarindoshlarim bilan Samarqandga bordim. Biz aytdagi historical, ya'ni tarixiy binolarni nima qildik, o'rgandik. Juda ham ajoyib nimalar oldik, fotolar oldik, rasmlar oldik va O'zbekistonda milliy ovqatlarini yedik degan narsa aytyapti. Va it was unforgettable degani u unutib bo'lmas xotira edi degan narsani aytyapti. Va o'z-o'zidan feeling yoki conclusion qismiga o'tyapmiz. Traveling always makes me feel free and alive, and I hope to discover many new places in the future. Ya'ni o'zini conclusionchasi kelajakda qiladigan ishlarini ozgina qilib qo'yapti, bo'lib tugadi.
Ya'ni traveling mani o'zimni umuman ozod his qilishimga va tirik his qilishimga yordam beradi va umid qilamanki, kelajakda juda ham ko'p yangi joylarni discover, ya'ni kashf etaman o'zim uchun degan narsani aytyapti. Ya'ni mana shu 4 dona gap bilan siz 30 sekund bemalol gapirib turishingiz mumkin. Mana shu idea generation bo'ladi. Endi buni hamma savolga siz idea generation qilishingiz mumkin. Hamma savolga idea generation bor. Buni hozir men ko'rsatib beraman sizlarga, qayerda bor, qanaqa qilamiz u narsalarni. Question: do you like reading? Top vaqt qo'yib qo'yaylik. Qanaqa bo'lar ekan? Hozir timerga kiramiz. Timer deymizda biz mana bu yerda o'chirib tashlab 30 sekund qo'yamiz. Kechiraytiramiz. Chigotalash kerak. Hop. Kechirdimki bunaqasiga. Hozir kutilmagan narsa bo'ldi o'zim uchun ham. Hop, ketdi. Mana shu oddiy bitta nimamiz, ya'ni do you like reading degan savol va tuzilgan gap. 30 sekund gapirib turamizmikan, yo'qmi? Mana shuni ko'ramiz, ya'ni 30 sekund chiqadimi? Ketdi o'masa. Yes, I really enjoy reading, especially in the evenings. I usually read English stories because they help me learn new words and relax after classes. For example, last week I finished a short book about friendship. It was simple but meaningful. Reading makes me calm and helps me forget stress from the day. So, yes, I like it a lot. 25 sekund atrofida chiqyapti. Ya'ni bu narsani siz vaqtga qarab turib, bemalol sekin pastlatib nima qilishingiz mumkin. Xo'p, qanday mana bilamiz qanaqa chiqargan? Do you like traveling degan savol. Of course, traveling is one of the things that makes me happiest. It gives me a chance to explore new cultures, meet people, and see how beautiful the world is. For example, last summer I visited Samarkand with my cousins. We explored the historical buildings, took amazing photos, and tried traditional Uzbek dishes. It was unforgettable. Traveling always makes me feel free and alive. So I hope to discover many new places in the future. Manimcha zigirlashib, tezlashib, ular ko'rganlaringdek 30 sekund atrofiga bemalol boryapti. Mana bu sizlarga o'rgatgan strukturalarimiz. Qani mana buni ham solishtirib qo'yamiz. Definitely yes. Watching movies is one of my favorite free time activities. It helps me relax, forget about stress, and also improve my English listening and vocabulary. For instance, last weekend I watched an inspiring film with my family. We laughed a lot, and I also learned a few new expressions that later I used in class. Movies are a great mix of fun and learning, so I try to watch something interesting every week. Ko'rganlaringda 30 sekundga rasa tushyapti. Endi bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Bu vaqtni nimasiga sizni asosiy ikkita narsa katta to'sib qo'yishi mumkin. Ya'ni vaqtga yeta olmaslikni ikki narsa to'sadi. Hop, ikki narsa to'sadi. Nima ekan o'zi bu deydigan bo'lsak, birinchisi pronunciation, ya'ni talaffuzingiz. Birinchisi pronunciation, ikkinchisi intonation. Hop, intonation, pronunciation endi hamma biladi. Pronunciation nima edi bu? Pronunciation bu talaffuz. Hop, intonation nima bu? Intonation endi bizda kak intonatsiya degan narsa bu chiqadi. O'zbekchasi kak yo'q buni. Intonatsiya. Ya'ni intonatsiya nima o'zi deydigan bo'lsangiz, gaplaringizni, ovozingizni hali kerakli joylarda ko'tarib, kerakli joylarda tushirib, xuddi
nimani просто tak zombi bo'lib gapirmasdan kerakli joylarda ovozingizni ko'tarishingiz intonatsiya deyiladi. Xo'p, bu ikkalasi eng zo'r narsalardan bittasi. Sekin hozir mana ko'ramiz. Men sizga ikkita ham vaqtga qo'yib, ham intonatsiyaga qarab o'qib beraman. Mana shu ikkita nimamizda hali endi chiroyli chiqqan narsa. Xo'p, 3 sekundga qo'yapmiz. Intonatsiyasiz o'qiyman, hozir masalaga ketdi. Of course, traveling is one of the things that makes me happiest. It gives me a chance to explore new cultures, meet people, and see how beautiful the world is. For example, last summer I visited Samarkand with my cousins. We explored the historical building, took amazing photos, and tried traditional Uzbek dishes. It was unforgettable. Traveling always makes me feel free and alive, and I hope to discover many new places in the future. Ko'rganingizdek, hali endi 3 sekunddan ham jiddiy oshgan nimamiz mana 24 sekund atrofida bo'lyapti. Xo'p, nimaga? Chunki men intonatsiyasiz o'qidim. Xo'p, intonatsiya nima edi? Intonatsiyasiz aynan kerakli joylarga urg'u berishingiz degani. Ya'ni of course traveling is one of the things deb turib xuddi yodlagandek gapirib emas. Ya'ni shunaqa narsa borki, intonatsiyangiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, bo'lmaydi. Ya'ni o'zbek bo'lmang gapirib turgan paytingizda. Do not become Uzbek while speaking. Ya'ni gapirib turgan paytingizda o'zbek bo'lmay, iltimos o'zbek degani men o'zbekligimizda men nima qilaman, hali unaqa qilaman, bunaqa qilaman, yomon ko'raman degani emas. Faqat o'zbek tilida oddiy narsa borki, mana hozir men sizlarga aytaman. Biror bir sad narsa bo'lsa ham, g'amgin narsa bo'lsa ham, yoki amazing narsa bo'lsa ham, bizda nima deyiladi? Faqat bir xil ketaveradi hamma narsa. Amazing, ya'ni hayratlanarli narsa bo'lsa ham bir xil gapiraveramiz. Ya'ni misol uchun aytaylik, kecha o'rtoqlarim bilan nimaga boruvdik, kompyuterga boruvdik, rosa yutdik. Yo masalan, ballar qalasizlar, bitta yangiligim borda. Ha, qana yangilik? Gapni qarangda, ballar qalasizlar, bitta yangiligim borda. Qana yangilik? U xursandchilik o'zi. Men mashina oldim demoqchi, bo'lmasam kecha kuni domlaga speaking topshirdim, baland chiqdi demoqchi. Ballar yangilik borda bitta. Ha, qana yangilik? Kecha speaking topshirdim, 7 chiqdi, tabriklayverasizlar. Bu umuman bo'lmagan narsa-da. Balla yangilik bor. Qana yangilik? Kecha speaking topshirdim, 7 qo'yib berishdi domla. Degan narsa mana bu intonatsiya bo'ladi. Ya'ni intonatsiya kerakli joyida hayratlanyapmiz, kerakli joyida g'amgin bo'lishimiz kerak. Ya'ni faqat bitta zombiga o'xshab bir xil tempda ketmaslik kerak. Ya'ni intonatsiya mana shu narsa. Ya'ni mana of course traveling demasda, of course traveling is my, ya'ni of course deb turaman, ko'ryapsizlar, o'sha bunday nimani qo'shyapmiz, ya'ni qanaqadir energiya boryapti mana shu gapga. Keyin gapimiz boshlayapmiz. Traveling is one of the things that makes me happiest. Ya'ni happiest, просто makes me happiest deganmi? Happiestga urg'u beryapman. Sababi umuman bu narsa meni xursand qiladi. Xursand qiladigandek gapirishim kerak. It gives me a chance to explore new cultures, meet people, and see how beautiful the world is. Ya'ni ko'rganingizda nima xuddi rolga kirib gapirish kerak-da. Просто tak gapiradigan bo'lsangiz, shunaqa it gives me a chance to explore the culture, meet people and see how beautiful the world is deganingiz eng rasvo bitta intonatsiyasiz gaplardan bittasi. Ya'ni intonatsiya vaqtga yeta olmaslik ikkita narsa to'sar ekan. Birinchisi pronunciation, ya'ni talaffuzingiz. Agar biror so'z talaffuz qilolmaysiz, boshqa qilmasangiz, vaqt o'tib ketib qoladi o'z-o'zidan. Va ikkinchisi intonation. Ya'ni vaqt o'tib ketib qolmaydi, endi bunda vaqt ortib qoladi. Intonatsiyaga yo tez qilyapsiz, boshqa qilyapsiz. Shuning uchun intonatsiyaga ham qarashimiz kerak va do not become Uzbek while speaking. Ya'ni g'amgin joyida g'amgin gapiring, hayratlanarli joyida hayratlanib gapiring. Просто hayratlanarli joyda ham oddiy, g'amgin joyda ham oddiy gapirmang. Xo'p, mana vaqtga ham solishtirib ko'rdik. Men sizlarga tayyorlab qo'yganman. Mana bu narsani men tashlab beraman.
hobby, daily routine eng ko'p tushadigan 10 ta savolga men o'zim tuzib chiqqan nimamiz bor, ya'ni idea generation nimasi bor, ya'ni what do you like doing in your free time, ya'ni hobbies, nimani yaxshi ko'rasiz. Say your main hobby, ya'ni asosiy hobbingizni ayting. Why you enjoy it, nima uchun uni yaxshi ko'rasiz, ya'ni reasonni aytyapsiz. Example bering, feeling bering. Ya'ni ko'rganingizdek, mana shu savollarni chiroyli qilib mana 10 ta tayyorlab qo'yganman. Tayyorlab oladigan bo'lsangiz, qaysi biridir albatta IELTS yoki nimangizda multi level sefer savolimiz part 1ingizda 100% tushadi. O'zi idea generation qaralarda bitta narsani juda ham ko'pchilik sample yodlab oladi. Sample yodlab oladi, mana savol tushsa men yodlab olaman, nima tushyapti ekan deb hamma qidiradi oldindan, qanaqa savol tushdi ekan o'tgan kirib chiqqanlarga, men ham o'shanga tayyorlansam zo'r bo'ladi, yaxshi ketadi deydi. Yo'q, siz mana bu narsani o'rganing, ya'ni idea generationni o'rganing, mana shuni umuman ustasi bo'lingda, master bo'lib olingda mana shu narsada. Umuman siz xohlagan любой savol turiga, любойchasiga bemalol gapirib ketish qobiliyati bo'ladi sizda. Ya'ni faqatgina siz ingliz tili sizga IELTSdan o'tib olishingiz yoki masalan sefer olish uchun kerak emas, hayotda ham gapirish uchun, boshqa narsa uchun 100% kerak bo'ladi. Demak, bugungi darsimiz, asosiy darsimiz mana shundan iborat edi. Adashmasam yarim soat atrofida, yarim soatdan oshiqroq bo'ldi nimamiz. Idea generation hammaga tushunarli bo'ladigan bo'lsa, endi men bu darsimizda grammatik strukturalarga, boshqalarga nima to'xtalib o'tmadim. Ya'ni nimani gapirsangiz kuchliroq, ya'ni kattaroq ball beradi, yo masalan part 1 da qanaqa gapirish kerak o'zi. Men xuddi mana shunaqa gapirasiz bo'ldi. Ya'ni bundan oshiq ham bo'lmasin, bundan kam ham bo'lmasin. Mana shu narsani gapiradigan bo'lsangiz, bemalol IELTSdan o'sha part 1 savol turiga, ya'ni part 1 qismiga 8 atrofida bemalol olsangiz bo'ladi. Endi 8 part 1, part 2, part 3 laringizni ham hal qiladi. Bu bitta bu narsa 100% speakingingizni 8 ga bo'lmasam mana bu multi level seferdan C1 ga olib chiqib qo'yadi degani emas. Faqat mana shu narsani yaxshilab o'rganishimiz kerak. Videoni qayta-qayta ko'rib, boshqa qilishimiz kerak. Bu narsani hozir tashlab qo'yaman sizlarga. Mana shu qismini ham ya'ni idea generation qismini umuman polniy mana shu narsani tashlab beraman sizlarga bemalol foydalanishlaring uchun. Men uni o'chirib tashlagan bo'lardi, chunki buni boshqa PDF qilib qo'yganman. Ketdi. Xo'p. Savollarimiz. Bugungi darsimiz mana shundan iborat edi. O'ylaymanki, nimadir o'rgandilaring, nimadir oldilaring. O'zi 12 ta oldim, malades. Buni insonlar ham kelib qolibdilarmi? Xo'p, bugungi darsimiz mana shundan iborat. Nima deysizlar, dars haqidagi fikrlaringni bemalol yozib yuboringlar. Dars tushunarlimi? Dars tushunarli bo'ldimi? Speaking o'zi aslida osonmikan? Idea generation tushunarlimi? Xo'sh. Idea generation tushunarlimi? Mana shu narsalarda bitta nima qilsalaring. Hozir sizlarga darsimiz tugamaydi, shunchaki nima qilyapman xolos. Bo'ldi, nima unaqa qilsangiz ason nimasini tashlab beraman. Nima edi oti? Yozib olganmiz, adashmasam yozilyapti. Yozilyapti. 38 minutlik nima bo'libdi? Xo'p, demak dars tugatibdi YouTube'dagilar uchun. Xo'p, demak siz mana shu narsalarni tushungan bo'lsangiz, siz bizni Telegram kanalimizga yo'llanma oling. Telegram kanalimizda kundalik shunaqa qiziqarli darslar o'tamiz. Telegram kanalda linkini YouTube kanalimizga shunday nimasiga kanalga o'tadigan bo'lsalaring, bemalol o'shdan qo'shilib olishlaring mumkin bo'ladi. Bugungi darsimiz tugadi. YouTube'dagilar uchun Telegramda davom etamiz.